Yo'llarda tezlik ishqibozlari tomonidan turli usullar orqali davlat raqam belgisini yashirib olish holatlariga ko'p guvoh bo'lganmiz. Ular orasida hatto boshqa avtomashinalarga tegishli davlat raqam belgilarini taqib harakatlanish hollari ham kuzatiladi. Ammo tezlikda yurish uchun davlat raqam belgisini soxtalashtirib olish barchasidan o'zib tushadi. Buxorolik haydovchi aynan shunday yo'l tutdi. U o'zining Lacetti Gentra avtomashinasiga soxta davlat raqam belgisini o'rnatib, bemalol mashina gazini bosib yurdi. Aynan shu raqamda harakatlangan vaqtida u 106 marotaba belgilangan tezlikni oshirib radarlarda qayd etilgach, avtomashinaga qidiruv e'lon qilindi. Axir uning jarimalar miqdori 100 million so'mdan oshib ketdi va nihoyat avtomashina va uning egasi Buxoro shahridagi Jo'bor ko'chasida ushlandi. Inspektorlar bilan suhbati chog'ida u bu xatti-harakatini tezlikni xush ko'rgani sabab ongli ravishda amalga oshirganini ham yashirmadi. O'ziga shu qadar ishonchni yuqoriligidanmi yoki qanday vaziyatga tushib qolganini hali to'liq anglab yetmaganidanmi savollarga go'yoki bu harakati bilan qahramonlarcha yo'l tutgan kabi javob qaytara boshladi. 13 million to'lashni bo'yli qilibmiz da. Biz faqat sizlar uchun ishlayapmiz. To'g'ri, lekin 13 million to'lashni sababchisi kim o'zi aslida? Sizlarni bo'y qilish. Bizlarni bo'y qilish. Davlatni bo'y qilish. 13 million to'ladingiz. Ana shuna. Ya'ni bila turib qo'ydingizlarni qilib, davlatni bo'y qilmoqchi. Davlatni bo'y qilmoqchi. Ana shuna. Bundan ko'zlangan maqsad davlatni bo'y qilish. Ya'ni kim oynalarni qora nima plyonkasini qo'yishini oshirib, driflar qilish, radarlarga tushish. Yasama davlat raqam belgisi bizdan kelib tushadigan pullar mana davlatimizdan pensionerlar, anjular maza qilib anjularga ishlatadi-da. Ha buni shuni ham xayr qilsa bo'ladi-ku. Xayrni biz shu yo'l bilan xayr qilmoqchi. Ha shu yo'l orqali. Bu oqibati ya'ni hayanchilik tugab qolsa, biror kishini urib o'ndirsangiz, birorta fuqaroga zarar yetkazsangiz yoki biror joyda bravamiz professional. Xudoga shukr, 5 yil 20 yildan beri avtobus aytagan mana, furalar aytagan mana, ABCD kategoriyaga ega mana. Lekin tushundim, shunday professional haydovchi tomonidan bu fikrlar ilgari surilishi qanchalik to'g'ri? Endi men aytamiz, davlatni bo'y qilamiz, nima? Yomon gapirdim. Yo'q, to'g'ri gapiryapsiz, lekin boshqa yo'llar bor-ku, ibratli yo'llar. Yo'q, qaytsanmi, shtrafini to'laymiz, ketaveramiz, aka, tamom. Ya'ni qoidabuzarlik orqali. Volatility. Gap so'zlardan ko'rinib turibdiki, bu fuqaro mamlakatimizda amalda bo'lgan tartib qoidalarini bila turib qasddan buzishga moyil. Biroq har qancha chiranmasin, qonun o'z so'zini aytadi. Mazkur transport vositasi hozirda to'liq jarima maydonchasiga joylashtirilgan va ushbu davlat raqam belgisi bilan bog'liq bo'lgan qabul qilingan boshqa jarimalar hozirda hisoblanmoqda. Shuningdek, to'plangan hujjatlar tergov organlariga jo'natildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.